Bugun Toshkent shahridan uncha uzoq bo'lmagan Ulug'bek qo'rg'onida Rossiyaning Milliy tadqiqot yadro universitetining Toshkent shahridagi filiali ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Ushbu marosimda O'zbekiston bosh vaziri Abdulla Aripov hamda Rossiyaning Rosatom davlat korporatsiyasi bosh direktori Aleksey Lixachovlar ishtirok etdilar. Aynan ushbu martaba yuqori martabali shaxslar universitet filialini ochib berdilar. Bosh vazir Aripovning so'zlariga ko'ra, ushbu universitet minglab o'zbekistonlik yoshlar atomdan tinch maqsadda foydalanish bo'yicha chuqurlashtirilgan bilimlarni o'zlashtiradilar hamda ularning aksariyat qismi O'zbekistonda qurilayotgan atom elektrostansiyasi yetuk mutaxassis bo'lib ishlash imkoniga ham ega. Ushbu oliy ta'lim muassasasining tashkil etilishi mamlakatimizda Markaziy Osiyoda birinchi atom elektrostansiyasining barpo etilishi bilan bog'liqdir. Shu sababli maxsus bilim va ko'nikmalarga ega yuqori malakali mutaxassislarga talab juda yuqori bo'ladi. Toshkent shahrida tashkil etilgan ushbu universitet filiali xalq ta'lim standartlari darajasidagi yuqori malakali muhandis texnik kadrlarni tayyorlashni ta'minlashga ishonchimiz komil. Mamlakatimiz barcha hududlardan kelgan minglab iqtidorli yoshlar bu yerda maxsus oliy ta'limga ega bo'lib, bo'lajak atom elektr stansiyasida va uning yadroviy infratuzilmasida o'z faoliyatini amalga oshiradilar. MIFI, ya'ni Milliy tadqiqot yadro universiteti 1942 yilda Rossiyada ochilgan. Hozirda ushbu universitetning Rossiya bo'ylab 17 ta filiali mavjud, uni xorijdagi yagona filiali hozircha mana bugun 3 sentyabr kuni Toshkentda ochildi. Ochilish marosimi davomida so'zga chiqqan Rosatom davlat korporatsiyasi bosh direktori Aleksey Lixachovning so'zlashicha, O'zbekistonda qurilayotgan atom elektrostansiyasi kamida 60 yilga xizmat qiladi va bu 60 yil davomida aynan shu atom elektrostansiyasi sharofati bilan O'zbekiston va Rossiya munosabatlari do'stonaligicha saqlanib qoladi. Ya'ni janob Lixachov aynan tinch maqsadda foydalanayotgan atom bu ikki davlatni yanada birlashtiradi deb hisoblamoqda. Это первый официальный зарубежный филиал МИФИ, и очень символично, что он открывается именно в Узбекистане. Проект создания атомной станции – это проект на десятки лет. 60 лет – средний срок службы станции нашего дизайна. Возможное продление на 20-30, даже до 40 лет сегодня закладывается в проектных решениях. Таким образом, мы обеспечиваем повестку дня сотрудничества наших отраслей, сотрудничества наших народов на целый век. И это тоже огромный вызов и большая ответственность.